Assalomu alaykum, Sirojiddin bozorni kuzatuvchilarimizga. O'zimizni minib yurgan mashinamiz 85-yil, o'ta крутой holatda mashina, kuzovlar ham dahshat, salonlar вообще аккуратный holatda, ko'ngilli salon qilib qo'yilgan mashinamizni. Bari bor, hamma narsasi bor, chiroyli чехол. Salonlarni ko'rib turibsiz, hech qanaqangi mashinamizni kam ko'sti yo'q. Olasiz, minasiz degan jihatdan tayyor, любой dokument chiqaveradi. Kelib haydab, maza qilib ketishingiz uchun mashinamizni narxini 1700 dollarga ozginagina o't beramiz. Motor, коробка, мусор zo'r, hech qanaqangi mashinada kamchilik yo'q, hech qanaqangi kamchiligi yo'q mashinamizni. Yo'l боковой ham yonidiganda qo'yilgan. Xudo xohlasa, kelaversa, Namangan viloyati, Uchta tumanida mashinamiz turibdi mana.